Yerlerde su boydan koysa şey yaptı. Ayol kişiler. Ayol kişiler kop gettik. Erkekler gidip kaldı bana. Ayollar kop gitti ya. Biz pırı yollar kop gitti yaptı. Ne kılamız biz? Şunca arka bilet alamayız ki. Geçişim gel aşağıda. Git olmayı yapayım. Sen ne vursan bunu. Şakar dağılır ketip kala yaptı. Bugün gegen izole keçe keti yaptı. Lakin de buraya otken izole keti olmuyor artık. İltibası orada kalıklar. Beni soğuca yomkırlarda sürçtik. Aç kası. Homiladorlar var. Bitta poyiz chiqqan yerdan ikkita poyiz chiqmaydimi? Hamma chetda yurgan kelaman degan fuqarolarimizni albatta olib kelamiz. Og'ir, lekin boshqa ilojimiz yo'q. Ular vataniga kelmoqchi, oilasiga kelmoqchi. Oldimizda qish, ular boshqa joylarda sarson sargardon bo'lib yurish kerak emas. Ular ham bizning fuqarolarimiz, O'zbekiston fuqarosi. Rossiya chegaradagi migrantlar, biletga pulimiz yo'qligidan poyezddan qolib ketdik. Rossiya-Qozog'iston chegarasi yana 600 dan ziyod o'zbekistonliklar vatanga qaytish uchun prezidentdan yordam so'ramoqda. Ularning 100 ga yaqini poyezdga bilet ola olmay qolib ketganlar va qolganlari ro'yxatga olish yakunlanganidan keyin kelib qo'shilayotganlardir. Muhojirlarga ko'ra, poyezdga keta olmaganlarning 60 ga yaqini biletga puli bo'lmagan va ularga bilet yetmagan. 8,5 ming rubl ekan aytilgan biletlar 2-3 barobar yuqori narxlarda sotilgan. Muhojirlar oldindan tuzilgan ro'yxatga amal qilinmagani, ro'yxatdagi migrantlar o'rniga keyin kelib qo'shilgan va biletga puli bor migrantlar ketgani bu vaziyatni hech kim nazorat qilmaganini bildirishdi. Bir oydan beri ochiq dalada yashab, O'zbekistonga qaytishni kutayotgan ayrim muhojirlar keta olmay qolganidan qattiq stressga tushgani, tobi qochib qolganini aytishmoqda. Tibbiy yordamning imkoniyati yo'q. Ayni paytda muhojirlarga suv ta'minoti to'xtatilgan, tez kunda palatkalar yig'ilishi ma'lum qilingan. Bugün bizler keganımızga mana şeke. Mana şu gün keganımızga bugün 5 gün belli. Keçe bilet o gün hamma koronadan 700 tasını ok etemiz dedi. Lekin 700 tadan mana şu da akamlar, kolalarım, onalarım, hammalar, komodorlar, kogeller, turistler, odam kollu. 350 tası kollu. Prosto önümüzde odam ol ketti bize. Bana bitti, özüm bir ekemizim, onam kası. Bırak o gün. Geçişim gel aşağıda bir git olmayı bırak. İntibaz ne gel oradan kılayım. Aşağıda onalarım, akalarım. Bana aşağıda 35 gün. Bana o yotka yüz olamaz. Bana aşağı kim git olun diye yaptı. Bana aşağıda hiç kim git olmayı yaptı. Oradan kılayım lan. Bana bir bunu git olmayı bırak. Ulan bir adam. İnan yalan kol yaptı. İnanışım gerek. Bir adam o gelene ki git olmayı bırak. Sen ne vursun bunu bırak. Şaka dağılır ketip kola yaptı. Kecha 10 ming pul berdim, 6 ming pul qaytardim. Menga qolgan pulim yo'q, mana qayga ketdi desam. Sanga deb bilet sotildi deydi, lekin bilet ko'rganim yo'q, akajonlar. Iltimos bu prezident bu yordam qiling, sizga imkonni yig'lab turib o'qiradi bu. To'xtab ketdi. Qadr istamadi. Yo, undagi yetib bir yo'l yetolmayman. Bir marta qalay bu omni. Iltimos sizlardan yordam qilinglar. Mana endi bizning poyezd kelyapti. Bu odamlar kecha kelganlar ham ketdi. Mana ayol boshimiz yordam so'raymiz, yordam bering. Biletlarni ustiga qo'yib, naqd qo'yib sotishyapti. Ayol kishilar. Ayol kishilar qolib ketdik, erkaklar ketib qoldi. Mana ayollar qolib ketyapti, puli yo'qlar qolib ketyapti. Nima qilamiz biz? Shuncha narxga bilet ola olmaymiz ku. Chartr reys qila olmadik, shuncha osh ketdi. Bu bo'ldi pulimizni. Ketinmay yollar bor. Hech kim keta olmayapti dedi. 35 kilo, 40 kilo yotgan ular bor. Qiyinmi? Bir kunda keladigan iloji bor narsa-ku. Bitta poyezd chiqqan yerdan ikkita poyezd chiqmaydimi? Bitta poyezd jo'natingdan hech kim poyga bordak aytadiki, kutinglar deydi, kutinglar deb bordak hech kim bizga bilet sotmayapti, sotilib bo'ldi deydi. Lekin bugun kelgan insonlar kechga ketyapti, lekin biz buraya yotgan insonlar ketolmayapti. Bu yerda sharoit yo'q, yuvinaylik desa joy yo'q, mana sovuq joy, yomg'irlarda turishdik, och qolsak, homiladorlar bor. Nima qilaylik biz farzandlarimiz yoniga boraylik, yordam bering, poyezd jo'nating. Olib ketingizlar, fuqarolarimizni tashlab qo'ymang, iltimos sizdan, Shavkat Mirziyoyev. O'zbekistonda karantin qoidalari 31 avgustgacha uzaytirildimi?
Ayni paytda ijtimoiy tarmoqlar va Telegram kanallarida O'zbekistonda karantin tartibi 31 avgustga qadar uzaytirilishi haqida xabarlar tarqamoqda. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, mazkur xabarlar yolg'on va haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Eslatib o'tamiz, aholi o'rtasida yolg'on axborot tarqatganligi uchun javobgarlik mavjud. O'zbekiston Pokistonga insonparvarlik yordami jo'natdi. Gumanitar yordam 25 tonnani tashkil etgan tibbiy niqob, oyoq himoya vositalari, pirometrlar, kalsiy glukonat, kalsiy xlorid, magniy sulfat, natriy xlorid, navokain kabi dorilar mavjud zaxiralar hisobidan yetkazib berilgan. Mahalliy korxonalar himoya ko'zoynagi, tibbiy qo'lqop, respirator va antiseptik vositalar taqdim etgan. O'z navbatida O'zbekiston ko'rsatgan ko'mak Pokiston jamoatchiligi tomonidan iliq qarshi olingan va ushbu mamlakat ommaviy axborot vositalarida keng yoritilmoqda. JSST koronavirusning kelib chiqishini o'rganish uchun Xitoyga ekspertlarini yuboradi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirusning kelib chiqishini aniqlash uchun Xitoyga yuboriladigan xalqaro ekspertlardan iborat guruhni shakllantirmoqda. Lekin bu missiya iyul oyidan keyin amalga oshiriladi deya xabar bergan JSSTning favqulodda holatlar dasturi rahbari Mike Ryan. JSSTning 2 nafar eksperti 1 hafta oldin Xitoyga yetib borgan bo'lib, ular hozirda boshqa mutaxassislar kelishiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Biz butun dunyodagi mutaxassislar bilan Xitoyga yangi missiya yuborishda guruh tuzish uchun aloqada bo'lmoqdamiz. Safarimiz xalqaro miqyosda bo'lishini hisobga olsak, bunday jamoani shakllantirish oson ish emas, dedi Mike Ryan. Uning so'zlariga ko'ra, JSSTning favqulodda holatlar dasturi Xitoy rasmiylari bilan hozirgacha olib borilgan hamkorlikdan juda mamnun. Ayni paytda Ryanning so'zlariga ko'ra, JSST ekspertlari Xitoylik hamkasblari bilan qo'shma harakatlar rejasini ishlab chiqmoqda. Guruhning asosini zoologlar va epidemiologlar tashkil etadi. Ularning vazifasi virusni yuqtirgan hayvondan odamga qanday yuqishini aniqlashdan iborat. Rejissor Sarvar Karimov adoyi damon bo'lgan shifokorlarni asrashga chaqirdi. O'zbekistonlik kinorejissor Sarvar Karimov 17 yil kuni otasi koronavirusdan vafot etgani va tibbiyot sohasini qattiq tanqid qilgani, shundan so'ng u koronavirusga chalingan oilasi bilan Nuroniy sanatoriyasida davolanish uchun yotqizilgani haqida xabar berilgandi. 18 yil kuni Sarvar Karimov o'z sahifasida sihatgohdagi vaziyat haqida yozib qoldirdi. Sarvar Karimov mazkur tweetda shifokorlar holdan toygani va butun shifoxonada atigi 3-4 kishi borligi haqida yozgan. Kattakonlarga esa shifokorlarni asrashni maslahat bergan. Menga hamdardlik bildirgan va sabr tilagan barchaga rahmat. Hozir Nuroniy sanatoriyasida davolanyapmiz. Vrachlar juda kam. Butun shifoxonaga atigi 3-4 kishi. Qo'ldan kelgancha yordam berishyapti, ammo ularga ham qiyin. Charchab, adoyi tamom bo'lgan hammasi. Shifokorlarni asrang kattakonlar. Va'da qilingan millionlar berildimi opa desam, indamay pastga qarab qo'yishdi. Ko'pchilik vrachlar ishga chiqmay qo'yishgan. Ishlayotganlarga faqat sabr tilash mumkin. O'z hayotini xavf ostiga qo'yib, yana hamma bemorlarning tanasini eshitib, tishni tishga qo'yib ishlashyapti. Baraka topishsin. Yaxshi ham dabdurustdan yer qimirlamadi, osmondan kometa tushmadi. Yarim yildan buyon butun dunyo ko'rib turibdi nimalar bo'layotganini. Tepadagilar ko'rmi, karmi bilmadim. Shuncha payt tayyorgarlik ko'rish o'rniga nima qilish degan hayronman. Xudodan ularga insof so'raylik yaxshilar deb fikrlarini tugatgan kinorejissyor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Anvar Kenjayev vafot etdi. 18 yil kuni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Anvar Kenjayev olamdan o'tdi. Bu haqda O'zbek kino milliy agentligi matbuot xizmati xabar berdi. Anvar Kenjayev faoliyati davomida Endi dadam bo'ydoq, Sardor, Uchar otlar, Taziyadagi to'y, Ada emas dada, Oydin oy, Suv yo'qolab, Yo'qolgan odam kabi filmlarda rollar ijro etgan. Online 24 TV tahririyati marhumning oila a'zolariga chuqur ta'ziya izhor etadi. Oxiriga yetib keldik. Vallomatlarga ham joy yo'q. Ko'p kasalxonalar to'lib ketgan va tez yordamda olib kelingan bemorlar qabul qilinmayapti. Kelayotgan xabarlarga ko'ra, ayrim bemorlar pora berib kasalxonaga joylashishga harakat qilmoqda. Ya'nisi 1, 2, 3, 4, 5, 6 skoriy mashina turibdi. Hech kimni qabul qilishmayapti, joy yo'q ekan. Vallomatiga ham joy yo'q ekan. Kasallar o'tiribdi mana mashinaning ichida. Mutaxassislar, gidroksixloroxin COVID-19ga qarshi samarasiz. U O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi tavsiya qilgan dorilar ro'yxatida bor. Braziliya infektologlari jamiyati gidroksixloroxin dorisidan COVID-19 virusini davolashda foydalanmaslikni tavsiya qilmoqda. Zudlik bilan gidroksixloroxinni COVID-19ni davolashning har qanday bosqichidan olib tashlash kerak, deyiladi shifokorlar bayonotida. Olimlar mamlakat sog'liqni saqlash vazirligini koronavirusni yuqtirgan bemorlarni davolash usulini qayta ko'rib chiqishga va bu kasallikni davolashda samara bermaydigan va aks ta'sirlar keltirib chiqaradigan dori uchun davlat mablag'larini sarf qilmaslikka chaqirgan. Ma'lum bo'lishicha, Braziliya prezidenti Bolsonaro
ayni vaqtda davolanish uchun gidrosixlaxlorindan foydalanmoqda.